assalomu alaykum qadrli do'stlarim men zenis man psixolog psixoterapevt siz va sizning oilangiz e, loyihasida e, insonlar va ularni tarbiyasi haqida e, bir fikrlar bildirmoqchiman bugun o'sha e, atrofimizdagi odamlarni qarab biz tushuna olmaydigan bizni qiynaydigan yoki e, ularni nimaga unaqa ekan degan e, savollariga javob tarzida e, sadist deb nomlagan e, insonni psixologik portreti haqida bir e, ma'lumot bermoqchiman umuman sadizm degan so'zni juda ko'pchiliklaring bilasizlar sadizm bu qahrliroq e, insonlar sadistlar bu bir e, zo'ravonroq insonlar u e, insonlarni ham avvalgi tarbiyasini tamal toshini ota onalar qo'yishadi sadistlarning asosiy fikri bitta toliq yuz foiz hukmron bo'lish biror insonga jismoniy va ruhiy zarar yetkazish orqali uni to'liq o'ziga bo'ysundirish ilojsiz ahvolga solish ruhan sindirish sadist insonlarga xos sadistlar boshqalarni ezish va o'ziga qulga aylantirish maqsadi bilan yashaydi ataylab men boshqalarni ezaman qul qilaman demaydi lekin uni xatti harakati hayotdagi fikrlashi boshqa insonlarga munosabati boshqalarni ezish va o'ziga bo'ysundirishga asoslangan boshqalarni to'liq o'ziga yuz foiz bo'ysundirishni ular uchta yo'l bilan amalga oshiradi birinchisi sen mening hukmdasan men seni hukmdoringman mensiz sen hech kimmassan men seni istagan kuyinga sola olaman sen ko'nasan va bo'ysunasan boshqa iloj yo'q deydi bu birinchisi ikkinchi yo'li boshqalarga to'liq hukmdor bo'lish bilan birga ularga zo'ravonlik qilish orqali ulardan foydaland bu yerda kaltak bu bette... yerda nima <immm>, deydi jismoniy ozor yetkazish ham bor uchinchi yo'li boshqalarga azob yetkazish ularni azoblayotganini ko'rib shundan bir ruhiy qandaydir kuch oladi boshqalar o'zini himoya ololmaganligidan ko'rib o'sha o'zini himoya lolmagan odamni unga az, ozor yetkazib sevadi sadist o'zini qurbon qiluvchini menga bo'ysunasan menga o'zingni xizmatingni tikasan xo'jayin va qul munosabati shakllanishi uchun mana shu sadis odamlar tanqid ustidan kulish ojiz tarafini aytib xo'rlash kabi yo'llardan foydalanadi sening ota onang yaxshi tarbiya magan o'zi tanqid etishdan kaltaklashdan kaltaklashimdan tanqid qilishimdan qo'rqma odam bo'lasan o'zingni ko'rsatib e, qo'yyapsanmi tiling chiqib qoldimi odam bo'lishing uchun men aytganimni qilasan agar mana shu gaplarni o'z farzandlariga aytsa farzand ota onasini nima deydi zo'ravonligiga bo'ysunib katta bo'ladi sadist o'ziga bo'ysunnadigan o'z fikri yo'q xo'rlanganda ham bosh egib yo'q man unaqa emasman deyolmaydigan bola katta qiladi sadist sadistni asosiy kuchi boshqa odamlarni orzusini yakson qilish bilan namoyon bo'ladi yo'q senga orzu deydi shu orzumi senga deydi nima qilasan orzu qilib man aytganimni qilasan sadist sadist o'z o'ljasini xo'rlashi nazar pisandga ilinmasligi kamtitishi orqali uni o'ziga bo'ysundiradi o'lcha oladi agar bo'ysunmasa sadist odamlarni e, kim tarbiyalaydi uni ota onasi tarbiyalaydi qanaqa qilib tarbiyalaydi o'shanaqa xorlab mana bunaqa boyagi yuqorida aytilgand pisanka ilmaydigan hech kim emassan degan laqab qo'yib bolasini kamsitib urib shunaqa ham bola bo'lasanmi ana qo'shni bolasini qarasa hech kim deb sadist o'zini bolasini mana shunaqa endi endi o'sha bola hayotda tashlandiq bo'lgan bo'lsa u o'zini nima deydi tashlandiqligini hayotda amalga oshiradi boshqalar xo'rlasa ham ko'nadi boshqalar ustidan kulsa ham ko'nadi chunki o'rganganda otasi kulib o'rgatganda onasi ustidan kulib o'rgatganda endi en boshqalar buni ustidan kulsa ham ana o'shandan ketmaydi bularni ota onalari aytgan gaplar sen hech kim emassan sen meni mulkimsan sen meni bolamsan istaganini qilaman deydi seni bitta ishing bor manga bo'ysunasan hamma narsada san aybdorsan deydi bolasiga bola shunda men shunchalik yomonmanki meni yaxshi ko'rib bo'lmaydi men hurmatga loyiq emasman e, deb katta bo'ladi natijada bunday bolada juda kuchli xavotir shoshqaloq qo'rqib turadigan e, tez xafa bo'ladigan e, hozir bir yomon narsa bo'ladi deb qo'rqadigan o'ch oladigan shu xarakterli holatni e, tarbiyalab qo'yishadi endi agar sadist shu biron insonni sevsa nima bo'ladi agar sadist biron bir insonni sevishidan oldin uni o'ziga bo'ysuntiradi nazorat qiladi kim ko'nadi bo'ysunishga kim ko'nadi unga nazoratiga chidashga albatta oilasida o'sha bo'ysunish ko'rgan albatta oilasida sadizm ko'rgan rahmsizlik ko'rgan nima bo'ysunib beradi sadizmni bir yaxshi e, tarafini ko'rib qolishadi agar e, o'sha nima deydi e, tashlandiq bola otam meni yaxshi ko'rmaydi bor yo'qol hech kim emassan qo'lingdan kelmaydi mani aytganimni qil kallang chiqib e, ishlab qoldimi xohlab qoldingmi umiding paydo bo'lib qoldimi bir tiyinga kam buna narsa sani aytganlaring degan e, tashlandiq lik holati bo'lsa bunday sadistlar ertaga o'sha ojiz odamni yaxshi ko'rishadi ular juda mehribon odaham katta nazorat bo'ladi agar shu sadizmni ichida kaltak ham bo'lsa u ham o'zini sevgilisini yoki xotinini kaltaklaydi endi bunday holat bu se, a, paydo bo'lsa nima qilish kerak degan savolga javob agar man audiodan eshitib voy biz shunaqa qilib qo'yibmiz yoki man shunaqa ekanman yoki men shunaqa qattiqqo'llik qilibman degan holat paydo bo'lsa nima qilish kerak degan savolga javob beraman farzandingizga tarbiya berayotgan paytda uni siz aytganday bo'lishini emas u siz hayotingizda bolaligingizda yegan og'riqlaringizni yemaslik uchun tarbiya ber. ya'ni farzandingizga tarbiya berayotganda siz unga nima beryapsiz ovqat berganda achimagan ovqat berishingiz kerak lekin siz achigan ovqat berayotgandirsiz ya'ni og'riq bolaligingizdan kelayotgan og'riqni boli, bolangizga uzatayotgandirsiz e, nima demoqchimanki farzandni uh, juda judayam ko'p maqtasangiz maqtanchoq bola tarbiyalaysiz xo'rlasangiz xo'rlikka chidaydigan bola tarbiyalaysiz kaltaklasangiz kaltaklashga chidaydigan bola tarbiyalaysiz uh, farzandingizga beparvo bo'lsangiz uh, um, befarq bola tarbiyalaysiz faqatgina faqatgina farzandingizni hurmat qilib maqtab demayapman ma? hurmat qilib uni fikrlarini rivojlantirish fikrlarini tahlil qilish undan keyin qadamlarini qarorlarini hurmat qilish qarorlarini tahlil qilish orqali uni to'g'rilash noto'g'ri tahlil noto'g'ri qaror noto'g'ri amal qilayotganda noto'g'ri man aytganim bo'lsin emas hozir sani qaroring to'g'ri lekin mana shu joyi mana a xatoliklarini bor deb o'ylayapman nima fikring bor degan munosabat qilinishi kerak qadrli aziz ota onalar hurmatli mani eshitayotgan ilm ahli chunki hammalaring ilm ilm xohlagan odamgina eshitadi shu shu audiodan shunaqa xulosa chiqaringki demak siz ko'proq ota ona bo'lish haqida ilm olishingiz kerak va albatta shu ikki dunyo saodatiga loyiq va ikki dunyo saodatigai olib beradigan farzand tarbiyalaysiz siz va sizning oilangiz loyihasida psixologigiz psixoterapevt zeminso ahmedov